assalomu alaykum efirda xalqaro hayot dasturi amerika ovozining Washingtondagi studiyasida men odil ro'zaliyev bugun 20 fevral payshanba turk matbuotiga ko'ra turkiya armiyasi va uning quvvatlovidagi suriyalik isyonchilar idlib viloyatida suriya qo'shinlariga qarshi hujumni boshladi prezident bashar Assadga sodiq kuchlar unga muxolif qurolli guruhlar o'rnashgan so'nggi manzilni ishg'ol qilishga urinmoqda isyonchlar idlib shahridan 10 kilometr narida joylashgan va suriya armiyasi 3 fevral kuni nazoratiga o'tgan nayrab qishlog'iga hujum qilgan biroq suriya davlat matbuotiga ko'ra hujum rossiya harbiy havo kuchlari yordamida qaytarilgan aytish joiz bir paytlar isyonchilar qo'lida bo'lgan m 4 va m 5 trassalari to'liq suriya armiyasi nazoratiga o'tgan m 5 trassasi butun mamlakatni bir biriga ulovchi muhim infratuzilmadir turkiya prezidenti rajab toib erdog'an idlibni suriya qurolli kuchlaridan butunlay ozod qilaman degan rıcavık, rıcavık. 19 fevral kuni germaniyaning xanau shahrida qurollangan bir odam barli ikki chilimxonaga kirib o't ochgan natijada 10 odam o'lgan uning o'zi ham o'ldirilgan hujum sodir etilgan payt chilimxonalarda muhojirlar bo'lgani aytiladi xanau frankfurt shahridan sharqda joylashgan voqeani federal tergovchilar taftish qilyapti maxsus kuchlar bu ishga qo'l urgan odamning manzilini aniqladi xonadonda ikki kishining jasadi topildi biri gumon qilinayotgan odamniki bo'lishi mumkin dedi janubi sharqiy gessen yeri politsiya boshqarmasi vakili maykl malkmus politsiya hujumga qo'l urgan odam va uning onasi yashagan bino yonidagi ko'chalarni to'sgani aytiladi

grenell aqsh tarixida vazirlar mahkamasining ilk oshkor gomoseksual a'zosi bo'ladi xitoy hukumatı wall street journal gazetasining 3 fevral kungi maqolasi sarlavhasiga norozilik bildirib aqshga qarashli gazetaning xitoyda ishlovchi 3 muhbirni akkreditatsiyasidan mahrum qildi maqola xitoy osiyoning so'nggi haqiqiy kasal odami deb nomlanadi xitoy tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi jen shuanning aytishicha uning hukumatı bu sarlavhani irqchi deb bilganiga qaramay gazeta uzr so'rashdan bosh tortgan maqolada uning muallifi amerikalik walter rassi mit xitoyning yangi koronavirusga qarshi siyosatini tanqidga olgan o'tmishda ayrim mamlakatlarda xitoyliklarni isqirt va mohov deb bilgani uchun ularni odatda osiyoning kasal odami deb atashar edi biroq gazetaga bunday sarlavhani na muallif va na akkreditatsiyadan mahrum etilgan muxbirlar bergan muxbirlarning ikkisi xitoy millatiga mansub amerikaliklar va biri avstraliyalik xitoylik bo'lib ular 5 kun ichida mamlakatni tark etishi kerak wall street journal gazetasining yana bir muxbiri xitoy prezidenti si Jinpingning bir qarindoshi haqida maqola yozgan chun xan von ham o'tgan yili mamlakatdan haydalgan edi shu hafta prezident donald tramp xitoyga qarashli 5 ommaviy axborot vositasini xorijiy elchixonalarga tenglashtirgan ularning aqshdagi xodimlari va mulklari davlat departamenti ro'yxatidan o'tishi kerak bo'ladi dunyoda koronavirusdan o'lganlar soni 2100 dan oshib ketgan 6 kasaldan tashqari barchasi xitoyda jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra xitoy hukumatı epidemiyani nazoratga olishga muvaffaq bo'lgan tashkilotning favqulodda tibbiy dasturlar bo'yicha rahbari Michael Ryanning jenevadagi matbuot brifingida aytishicha xitoy virusga chalingan odamlarga zarur tibbiy yordam ko'rsatayotgani tahsinga loyiq hubey va uxanda olingan saboqlar hozir boshqa joylarda qo'llanmoqda odamlar ancha erta tibbiy yordam olyapti dedi u tashkilotning bildirishicha qattiq karantin choralari hamda odamlarning harakatlanishini cheklash orqali epidemiyaning global tarqalishiga yo'l qo'yilmadi modeiza that... sayohatga qo'yilgan cheklovlar virus tarqalishini sekinlashtirdi xitoyning o'zida 2-3 kunga xorijda esa bir necha haftaga dedi jahon sog'liqni saqlash tashkilotining global yuqumli xavfga tayyorgarlik bo'limi rahbari silvi Bryant. biroq xitoyning bunday keskin cheklovlarni joriy etish salohiyatiga hamma mamlakatlar ham ega emas deydi mutaxassislar directly... bunday cheklovlar ba'zilarga yoqmasligi ularning harakatlanish erkinligini cheklashi mumkin biroq gap nafaqat xitoy sog'liqni saqlash tizimiga balki butun dunyodagi odamlar salomatligiga xavf haqida ketmoqda deydi Michael Ryan.

xitoydagi avtoritar hukumat aholisini erkin jamiyatlardan ko'ra ancha samaraliroq nazorat qilishi mumkin bu menga shaxsan yoqmasada epidemiya paytida bunday yondashuvuning tarqalishini sekinlashtiradi agar xitoy hozirgi siyosatini qo'llamaganida edi virusning naqadar yuqumli ekanini hisobga olganda biz hozir global epidemiya bilan yuzlashgan bo'lardik deydi olima jahon <imitation> sog'liqni saqlash tashkiloti va boshqa ekspertlar koronavirus tarqalishining <imitation> oldini olishda va uni davolashda epidemiyadan zarar ko'rayotgan <imitation> mamlakatlar ma'lumot almashinib turishi kerak deydi siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz vashingtondan men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling